Nima qilmoqchi bo'lgan deb o'ylaysizlar? Bu sarguzashtni o'zi boshladik yurmada. Короче. Uf. Voy. Videoga yomon ko'z yonib tushar. Biz alabujilar oldidan o'tib ketyapmiz deb hisoblaymiz. Подвал midi? Negadir borib. Hı? O'sha qo'rqinchli bo'lib chiqib ketyapti deb. Kunduz kuni kelayotganimizda qo'rqinchli edi. Yor kechqurunga ja qo'rqinchli ekan lekin. Ketib qolaylik qo'yga. O'zing boshlading. O'zing 8da deding. Ko'proq bo'lib kelamiz. Ikkinchi etajaga qarang, ko'z yonadi. Ko'proq bo'lsa kerak bo'lib qoldi. Buni nima bilasan? Nima bor? Kanalizatsiya. Telefonni g'uppa etib tushirib yuborsam, Shisha qo'yib ekan. Bosib kunma dedim men senga.